Bitta o'xshab chiqadigan mazzali shokoladli pirojni tayyorlaymiz. Buning uchun 6 tuxumni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Tuxum oqini yaxshilab ko'pirtirib, oz-ozdan shakar solib ko'pirtirishda davom etamiz. Ajratib olingan tuxum sarig'iga o'simlik yog'idan solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Tuxum oqiga solib aralashtirib, un, kakao, razrixitel hamda qaynoq suv solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Pergament solingan listga qo'yib, 180 gradusda 20-25 daqiqa davomida pishirib olamiz. Biskvit soviguncha krem tayyorlab olamiz. Kalix tvorojni siridan solamiz, kalix qaymog'idan solamiz hamda saxirni pudra solib yaxshilab mikser qilamiz. Biskvit chetlarini kesib, o'rtasidan bo'lib, orasiga krem suramiz. Ustiga ham krem surib, so'ng ganash tayyorlaymiz. Shokolad hamda sutni eritib olamiz. Pirojnimizni ustidan qo'yib, tekislab olamiz. 3-4 soat muzlatib, dasturxonga tayyorlaymiz. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.